Naryoqda tursin, odamlar layk bosyapti. Akajon, поддержка qilyapti, jalol. Поддержка qilyapti. Aka, давай, bosing. Gazini bosing. Sochini oling. Voy jalol. Mana. Kalla. Bola даже qimillashimgacha копировать qolgan, qimillashimgacha копировать qolgan. Jalol! E, сука, odamlarni miyasi ishlamaydimi? Tushunib bo'lmaydi. Yo, yarimta bolacha sochini oldirgani qo'rqadi. Sochini oldirsa uyda bunaqalar. Assalomu alaykum hammalaringga, sizlar bilan o'sha hammalaring kutgan, bilgan Aslanboy tojik emas, Aslanboy bo'ladi. Sizlar ko'rib turganda bag'oyatda xursandman, sizlar ham meni ko'rib turganlaringda bag'oyatda xursandsizlar degan umiddaman. Bugun stream qilamiz, lekin bu streamga kirishdan oldin, ko'rishdan oldin bitta laykni bosishlaring kerak. Bosmasalaring, пошёл нахуй, iltimos. Streamdan chiqinglar. Laykni bossalaring, mayli, ko'rishlaring mumkin. Bu условия sizlar uchun. Ha? Noch qancha so'ravsiz? Cho'cho, endi nochlar hozir oldinlari endi chiqib turardi minglarga. Hozir endi hamma narsa o'zgargan. Dollar ham oshdi. Dollar oshgani sababli bizda ham narximiz ozgina oshgan. Hozir nochlarga kamida 2, 2,5 larga chiqib turibmiz. Agar tanishlar bo'lsa 2. Agar begonalar bo'lsa shu 2,5, 3. Har baganda aldashga harakat qilamiz agar sal умный roq bo'lsa 2. А так 2,5 lar bor. Sizni sevaman jonim. Assalim, Assalbek. Hazillashaman. Ba qanaqa bolalar. Sizlarga gapim bor. Hammalaring aytdilaring, Aslanboy, PUBG'ga qayting, PUBG'ga qayting dedilaring. Lekin men yo'q, dedim. Men o'zim ham ko'nglim sovib qolgandi PUBG'dan. Hozir men iPad olganman. iPad M4 degani bor ekan. Eng oxirgisi yoki oxirgisidan bitta oldingisi. Men shu iPadni oldim. PUBG kuchga o'ynadim, menga yoqdi. Bir 2 hafta oldin o'ynadim. Keyin o'zim sotib oldim iPad. Shunga men hozir qaytmoqchiman. Faqat qaranglar, условия m bor. Полностью ga qaytmayman, полностью o'ynamayman. Просто men TikTokda, mana Instagramda qayerga kirmasam, baribir meni ham рекомендация mdan chiqadi. Bir ikkita долбоёб lar, ana хайп qilib yuradi, TDMda sikkanman. Unday qilsam bunday qilib yuboraman, sochingni kalga olib tashlayman, sochim kal mani, sochim kal emas mani. Men shunaqa bolalarga просто men bitta narsani tushuntirmoqchiman. Unaqa qilib o'tirish shart emas. Baribir jalab bitta нормальный игрок kelib o'ynasa, hammasini og'ziga berib yuboradi. Shuning uchun telefondan emas, iPaddan o'ynayman. Mana shu bir oyda ichida kim hozir kim mana нормальный TDMer qaysi biri bo'lsa, hammasini og'ziga bitta-bitta berib, kim zo'rligini, to'shda mana bunaqa jalab sochingni kal qilaman degan хайп lar qilmasligi uchun ko'rsatmoqchiman. U TDM unaqa narsa emas. U jalab bilmadim, yosh bolalar chiqib hozir yo'q joydan bir YouTube'dan bittasi puf paydo bo'lib qoladi yoki Instagramda puf paydo bo'lib qoladi. Bam нахуй kimdirga vizit tashlaydi, unday qilaman, sochingni kal qilib tashlayman. Yo'q, unaqa emas. PUBG'ga qaytdim bir oyga yoki 2 oyga. Короче, mana shu qaysi biri agar хует qiladiganlarni og'ziga bermagunimcha qaytdim. Так что kutib qolinglar, og'ziga beraman. Любой ni. Chunki men telefondan qaytganim yo'q. Telefondan qaytsam ham hozir слишком ko'p vaqt ketadi. O'rganishimga men katta kompyuterda o'ynab, hozir telefonga qaytib o'ynaydigan bo'lsam qiynalaman. Shuning uchun mana iPad olganman mana bunaqa. Hozir sizlarga ko'rsataman. Mana bunaqa jalab. Kattaligini ko'ryapsizlarmi? Onangni sizga kallamdan katta iPad. Mana shunaqa iPad. Orqasida mana go. Nima? Mana bunday xuyita narsalari bor. Ha. Mana shunaqa iPad olganman. 120 FPS mi nechi? 120 Grinch. Og'ziga beraman любой. Ishonaversin. Xohlasa ishonsin, xohlasa ishonmasin. Og'ziga beramiz, ketamiz. Men kimdirga именно aytganim yo'q bu narsani. San sikaman, sani sikmayman deb. O'zlaring ko'rasizlar. Hammasi может boshqa ник dan kirib o'ynarman, может o'zim asdomdan kirib o'ynarman. Lekin oxirida hammasini bitta video qilib, chiroyli qilib, упаковка qilib, jallab o'sha qayerda хайп qilgan bo'lsa, o'sha yerga qo'yaman-da, asta yana PUBG'dan TDMdan ketaman. Gap o'zi egasini. Gap o'z egasini topadi. Chunki u jallab hech kim bir откровенный bir хуёвый narsalar qilishadi. Odamlarni просто ongini zag'irlab qo'ygan. Akalar, sizlar agar 15 mingta layk qilib bersalaring, men shu bolani boramanda sochini kal qilib tashlayman. 50 mingta layk qilsalaring deydi, kimnidir yoniga borib og'ziga berib kelaman. Unaqa emas, u jallab bo'lmaydigan narsa u. Agar odam o'ynashni bilsa, shunday gratis sikib tashlaydi. Men, например, hozir agar 2 kun o'ynasam, javob beraman o'sha хайп qiladigan bolachalarni любой ni sikib qo'yaraman. TDMda. 2 kun ham emas, даже hozir sikib qo'ysam kerak. Ну, ularni gapirib o'tirish menga emas, chunki ular jallab PUBG'ni, ano. PUBG'ni jalab bulg'aydigan bolalar. Просто ko'tiga tiqib yuboradi. Man bitta narsani aytaman. Mana biz, man, например, Timur bo'lgan vaqtlar yoki De Umar degan bola bor. Biza, например, jalab o'ynab yurgan vaqtimiz O'zbekiston против Ukraina, O'zbekiston против Rossiya, СНГ davlatlar bilan TDMlar o'ynardik, boshqa narsalar qilardik, jalab O'zbekistondagi PUBG'ni rivojlanishini ko'rsatmoqchi bo'lardik. Mana endi biz maqtanmaymiz, но bizni orqamizda PUBG bizni ko'rdi. PUBG O'zbekistonga kirdi. Uztelecom bilan hamkorlik qilib 20 ping qildi. Men u narsani gapirmayman, именно men qildim deb. Shuncha odam qilgan u narsani. PUBG 20 ping qo'shilgan. Mana 2 ta 3 ta turnir qildi, katta-katta turnirlar. Но jalab hozir bir нормальный odam ko'rganim yo'q. Borib, "Давай, Ukrainada kim zo'r? Давай o'ynab ko'raylik, хотя бы show match qilaylik, o'ynaylik, bir bunday ko'raylik, kim kuchli ekan, odamlarga ham qiziq bo'ladi." Yo'q, jalab ketdi. O'rnini agar hozir 50 mingta layk yig'sak, ana bolani sochini jalab dirillab tashlayman, kallasiga нахуй perforator bilan нахуй teshik ochamiz kallasidan, sochini kal qilamiz. Bitta jalab gapirgim kelmaydi, но mayli, biroz gapiray. Bitta bola borda, bitta bolacha bor jalab. Ulg'icha spermamdan paydo bo'lgan bolacha sochini oldirgani qo'rqadi. Nimaga? Sochini oldirsa, uni hech kim tanimaydi, rekomendatsiyaga chiqmaydi jalab. Sochchasi bor, to'rttagina. Aslonboy, bir kun videosini ko'rib qolibman, bolani bir kun videosini ko'rib qolibman. Короче, videosida bunday qilyapti, qaranglar. Men sizlarga hozir turib, bilay, tursam ko'rinmaydi, qaranglar. Ana o'zini tutishlari jallab. Bola даже qimillashimgacha копировать qolgan, qimillashimgacha копировать qolgan. Ya, сука, odamlarni miyasi ishlamaydimi? Tushunib bo'lmaydi. Yo, yarimta bolacha sochini oldirgani qo'rqadi. Sochini oldirsa, uydagilar u bolaga qaramaydi, ko'chada qizlar qaramaydi, Instagramda videosini hech kim ko'rmaydi. Shuning uchun похуй нахуй. Mana shunaqa nik qo'yamizda, похуй, Aslonboyga ko'z tiqib yuraveraman. Menga вообще поебать нахуй. Hayolida Aslonboy. Yana bir kun video. Aslonboy kuchlimi, Teo Timurmi? Uyushtirilgan video. Aslonboy kuchlimi, Teo Timur kuchlimi? Конечно, Teo Timur kuchli debdi bitta qiz. A, Aslonboy chiqsa. Aslonboy deyu, jallab qanaqa. Voy, сука! Lekin Instagramda ko'tarilish uchun, hayp ishlash uchun xohlagan gapini gapiradi. Gap o'z egalarini topdi degan umiddaman. Men mana sizlarga aytdim, mana shu kelajak 1-2 oylik maqsadni YouTube'imni 1 million qilaman. Mana shu jalab o'zicha kimdir, nimadir haypla qiladigan bolalar, jalab bir buqlar, но o'zbek o'zbekni ko'tiga sikib yuradigan bolalarga ikkita uchta narsani доказать qilaman, ketaman. TDMdan. A, PUBG'ga qaytdilaringmi desalaring agar, sizlarni shunchalik shu savol qiziqtiradigan bo'lsa, да, PUBG'ga ozgina интерес im bor. Hozircha iPadda o'ynayman, ko'raman, agar дальше yana o'yin yoqadigan bo'lsa, mana shu 1-2 oyda ichida qaytib, любой ni og'ziga beramiz. Endi turnirlarga qaytaman deb va'da berilmayman, но TDMda любой ni og'ziga beraman. Также sizlar uchun show matchlar qilamiz, jallab. Короче, oldingi vibe qaytarishga harakat qilamiz. А не то, что hozir jallab, voy, onangni sizga ultimate'da завоеватель bo'ldim, sochimni kalga oldim. Men Aslonboyman, turururum. Aslonboyda orqasidan hayp ishlayman, sochimni Aslonboydagiday qilaman. Mana shunaqa bolalarga. Так что dadajon shu qaytgan. Shuning uchun iltimos, uyat qilmanglar hech qaysilaring. Bo'ladimi? Нормальный mi? Sizlarga shu kerakmidi? Mana yurmanglar qanaqadir jallab buqlarni ko'rib, buqlarni tomosha qilib jallab bir buq narsalar uchun jallab bir-birini sikib yuribdi. Bittasini men ko'rganim yo'q, borib qaysidir davlatdagi bola bilan birga bir o'ynab, nimadir доказать qilganini. Yo'q, jallab просмотр uchun bir-birini ko'ttiga sikib yuribdi. Sochingni olaman, sochingga siktiraman. Agar sochim kal bo'lmasa, unday qilaman, bunday qilaman. Короче, вообще похуй. Любой ni sikamiz. Gap odamlar layk bosyapti ularga. Voy, bular просмотр naryoqda tursin, odamlar layk bosyapti. Akajon deb. Поддержка qilyapti, jon. Поддержка qilyapti. Aka, давай, bosing. Gazini bosing. Sochini oling. Voy! Mana nimadir siyla, nimadir nikini bir siyla, yuraycha. Nimadir siyla. Tikilayt. Siz bilan. Endi kech kut, ular уже kontent qilyapti. Bu mana qarangda, Superboy, niki Superboy ekan. Endi kech kut, ular kontent qilyapti. U kontent mavjud, jalab. Mana hozir qaranglar, men sizlar uchun kontent ko'rsataman. Qaranglar, Mana kontent debsizlar shu narsa. Например, mana telefonni oldim qo'limga, mana. Qo'ydim telefonni. Mana qo'ydim, ha. Hop, tursin telefon. Assalomu alaykum hammalaringga, bolalar, sizlar bilan o'sha hammalaring bilgan, tanigan Aslanboy. Короче, Teo Timur. Men sen bilan sochni kal qilishdan birga bir вызов tashlayman. Agar вызов imni qabul qilmasang, san дух san. Bolalar, agar mana shu videomiz 50 mingta layk yig'sa, biz sizlar bilan birga borib Teo Timurni sochini kal qilib kelamiz. Так что yaqin o'rtoqlarga jo'natib qo'yinglar, shu videoga layk bosinglar, ana u bolani отметка qilib ketinglar. Hammalaringga rahmat ko'rganlaring uchun. Опа нахуй, контент нахуй, пиздец, контент на миллиард. Хуеть. Kerakmidi shunaqa kontent? Bo'ldi, jallab 29 sekund нахуй. 29 sekund bo'ldimi? Hozir men mana shu videoni Instagram qo'ysam bo'ldimi? Залететь qiladimi? Ha? Одно и то же muzikasi bor. Bo'ldi. Ano vorlarni muzikasi bilan shunday qo'yaman. Instagram qo'yam bo'ldimi? Mana kontent qiladigan bo'laman. Как это понять, jallab? Mana shu bolalar, mana qaranglar, sizlarga bitta narsa aytaman. YouTube'ga kelsa, YouTube'da xohlasa jalab oldiga, bilmadim, bir Trampni olib kelib o'tkazib qo'ysa, Trampni olib kelib o'tkazib qo'ysa ham u bolalar kontent qilolmaydi. Chunki u bolalar 1 minutda ichida video oladi. O, mast qo'yaman. Voy, jallab, quyat qo'ysanlarmi? Bittasini aytyapti, YouTube'da ko'rganmiz, sizlar nimadir kontent qil. Yo'q! Miyasi chiqishmay qoladi YouTube'da nimadir kontent qilgan. Shuning uchun вообще похуй. Menga ular haqida yozmanglar. Men tilimni qichitmanglar, iltimos, jallab. Men qilgan narsalarimni yoki men qiladigan narsalarim ular 10 tushiga kirmagan bo'lsa kerak. 15 yildan keyin нахуй bam bitta bolacha paydo bo'ldi. Mana shu bola bilan odamlar video olib kontent qilib yuribdi, jallab. Mana shu bola bilan odamlar video olib kontent qilib yuribdi. Sizlar tanigan, sizlar bilgan odamlar, сука, хуеть qilsa bo'ladi. Bu похуй bo'ldi. Забей, iltimos. Бля, нахуй men bular haqida gapiryapman, u похуй. Ozgina asabiylashib ketib qoldim, shuning uchun вообще поебать. O'zlaring bilasizlar men kimlar haqida gapirganimni. Так что похуй нахуй. Fokus, fokus, fokus. Просто mana asabim buzilgan narsa u, jallab. E, похуй, короче, gapirmayman. Gapirma bo'ldi, skip. Hozir men iPad'im bor qo'limda. Men o'sha 2 hafta oldin o'ynaganim iPad'da o'shanda yoqdi. Undan keyin PUBG oldim, boya akkaunt oldim, lekin kirib hech qanaqa настройка yoki boshqa narsa to'g'rilaganim yo'q. Hozir sizlarning yo'llaringda sizlar bilan birga настройка qilaman. Так что o'ylamanglar, bu гандон PUBG'ni olib o'ynab yuribdi ekan, unday bunday ekan deb. Yo'q. Men hozir mana sizlar bilan birga o'ynashni boshlayman. Shu bilan ketdi, дальше o'ynayman bir ikki oy. Keyin PUBG'da kim men zo'riman, sochimni oldiraman, desa og'ziga beraman. Uni sen men bilan soch oldirishib Qachon? Bugun mana вызов sanga. Nima deyapsan? Va chat. Va bizaga вызов tashlashyapti. Kelinglar shu videoda. Kelinglar shu video, shu streamda 10 mingta layk qilaylik. Men Grishni sochimni olgani Qo'qonga boraman. Bitta bitta laykni ayamaymiz degan umiddaman. Tun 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 tun. Tun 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 muzikasi. Ishlayapsanmi, sen kelasan, bitta shapaloq qo'yaman, orqangdagi ikkita uchtasi qochib ketadi. Akalar, bu gapdan keyin 10 mingta emas, 15 mingta layk kerak bu bolani borib наказать qilib kelish uchun Qo'qonga chiqyapsizlarmi? Superboy, qansiz jigarim, layk bosing, kontent qilyapman. Superboy, boy kontent qilib turadigan layk bosing, kontent qilyapman-ku mana. Eng zo'r kontentlarni siz uchun qilyapman, jalam. Номер один kontent, to'g'rimi, Grinch? Mana shuncha gapirib kontent. Nima? Kat aytinglar qani, kontent qilmayapman hozir. Mana вызов tashlayapman. Aytyapman, layk so'rayapman, 15 mingta layk. Bo'ldi. Layk bosib ketish esdan chiqmasin, iltimos. Men shu YouTube'dan shu Aslamni videosini bazo'rg'a topib va YouTube'ga qo'yapman. Bu cho'pishga, kresalga kirmaydi. Aslan ko'rishlaringiz uchun shu videoni qo'yapman. Kerakmidi kontent? Mana нахуй kontent. Unda mayli, do'stlar. Sog' bo'linglar. Ko'rishguncha. Ko'rishamiz mayli.